Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Jinoz Uz kanalining ashaddiy qadrlari. Mana Yangi yo'l buqa bozorida mayda buqa tarab ko'rdik, mayda buqalarni video video qilamiz, ketdik birgalikda. Ya assalomu alaykum hurmatlilar. Buqani zo'rlari chetda yangi yo'lda. Turing, turing, turing. Qachon do'stim? 13. 13 mingdan kami bor. Qayerim oli? Chinozi o'zimizning mesim bor. Yebichsa zo'r. Tana jonim sog'. Bo'yi qancha chiqadi? Yana bir ko'rsatib. Bo'yi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Siz olmaysiz. 13 so'rasak kami bor. Bo'yi 1.10, 1.15 atrofida. Qancha qildi bozor? 11 mingdan 7 bermadingiz. Mana buqa olaman deganlar, boq tashab qo'yaman deganlarga, ha, uzun ekan. Uzun buqa ekan. 8 oylik buzoq. 8 oylik buzoq hali. Maladiz, zo'r boqilgan ekan. Sizga to'yganda qisqasi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz do'stim. 90. 90li. 114. 20. 97. Ismingiz? Ziyorbek aka qo'shqaslar, xudo xolasa sotiladi bu qam mana. Uzun buqa, yosh shakl. Azonroq aytishing kerak. Qachamaylar bozorlarni bersa, kuninglar xayr, sog' bo'linglar, mayli. Qimmat aka bu yoqlar. Buqamiz baraka bo'ldi, xudo. Qancha bo'ldi aka? Bu 200 kam 9 bo'ldi. 200 kam 9 kam 800 million. 8 million. 800. 88 ketdi. Ketdi, sotildi. Gap bo'ldi, barakasi bo'lsa aka, sotdingiz. Sotdik. Ogodan baraka topsin aka. Xayrli bo'lsin. Kechiringlar. Bo'ldi, aka, bu har doim. Ha, biz shetda biz. Ketdilar. Ismingiz kim edi? Akmal. Akmal aka qardosh yetta bozorda yosh buqalar bo'ladi. Charchamay aka bozorda. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum. Sementam dog'i bu. Hurmatli obunachilar, semental buqachasi keldi mana. Necha oylik bu? 6 oylik. 6 oylik semental buqa mana. Yeti ham suv to'ygan, cho'tki xudo xolasa. Yebishlari tanajoni javob beradi. Qayerim oli? Sirdaryoni. Sirdaryodan olib keldingiz. Molodes. Mana hurmatli aka o'zingizga baho berdim. Bo'yi 1.10 chiqadimi? Chiqib qoladi. Buyi qancha ro'z? Narxi 15 so'm. 15 so'm kami bor. 15 so'm kami 14. 200 kami 14. 13 million 800 ga bermadingiz. Hurmatli sementlar buqa boqaman deganlarga nomer qo'yamizmi? Telefon ham qoldiramizmi? 99li 474 474 2371 2371 aloqa chiqasiz ismingiz? Sherzod aka aloqa chiqasa bu kelagi ham qo'yib beriladimi? Kelagi to'g'ri keladimi? Yo, shunday sotamiz. Faqat oyoqda. Kela bilan qilib o'tirmang, faqat oyoqda bo'lsa, shtirnasang deb ketaveradi. Sherzod aka charchamang, bozoringizga bersang aka kuningiz xayr, sog' bo'linglar. Sementel buqasi, nomer adini, charchamang aka. Uchta buqamiz baraka bo'libdi, uchta buqamiz bir joyda mana, oq, ikkita qoramiz. Qancha bo'ldi aka uchalasi bir joyda? 29.5 millionga baraka bo'ldi. Gap bo'lsin aka. Ogodan baraka topsin aka, siz bunda baraka topsin. Shunozuz. Yangi yo'l buqa bozoriga kelaversa, buqalarning zo'ri yangi yo'l buqa bozori. Aka charchamang, bozoringizni bersak, kuningizlar xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. 100 so'm o'tdi berib, 90 so'm. Hurmatlilar, assalomu alaykum. Yosh buqachalar keldi. Qayerdan keldinglar? Qozog'iston. Qozog'istondan kelgan. Bular Greenford, Avlukol, Mickey Mouse, Angus aralashma deyman, ha? Mana limuzin ham bor bitta ikkita. Bitta olib qo'y. Necha bosh ham bitta? 13 bosh. Yeb ichsa javob bor. Emlangan mi, emlanmagan mi? Emlangan mi, emlanmagan? Emlanmagan. Buzoq. 8 oylik buzoqchalar. Qanchadan so'rasizlar bular? 13 milliondan kami bor. Kami bor. Bozor 11 milliondan qildi bitta joyda hamma. Quyuq suyuq. Bermadinglar. Ozgina qo'ysa beringlar. 13 boshlik mana Mickey Mouse. Mana bu dumi yo'q ekan bechorani. Orada bo'la shaqasini. Qiziqqan ko'kalarimizga qocha olaman deganlarga, aka telefon raqam qo'yasizlarmi? Qoldirmaysizlar. Mayli, qoldiramiz. Bu egalari bormi aka mana buqalarni? Aka buqani egasi kim aka? Egasi. Egasi yo'q ekan. Mana buqani zo'ri. Hurmatli, assalomu alaykum. Buqani tinib olib kelibsiz. Egasi yo'qmi? Bo'pti.